alaykum. Nizomiddin Mir Alisher Navoiy tomonidan qoldirilgan boy ma'naviy meros dunyo hamjamiyati tomonidan katta qiziqish ila o'rganilyapti. Xususan ko'plab tillarga tarjima qilindi. Faxr ila, iftixor ila ayta olamizki, o'zbek xalqining eng katta boyliklaridan biri bu shubhasiz Navoiy ijodidir. Bugun Navoiy ijodini o'rganish, yosh avlod qalbiga Navoiy asarlari orqali vatanparvarlik tuyg'ularini singdirish borasida samarqandlik olimlar, ilmiy tadqiqotchilar tomonidan ham salmoqli ishlar amalga oshirilmoqda. Dastlabki suhbatdoshimiz Samarqand Davlat Universiteti dotsenti Gulbahor Rahimova. Assalomu alaykum. Samarqanddagi Navoiyshunoslik maktabi Navoiy ijodining o'ziga xosligi xususida to'xtalsangiz. Samarqand Navoiyshunoslik maktabi o'tgan asrning o'rtalarida tashkil etilgan. Sadriddin Ayniy boshlab bergan bu maktabni keyinchalik akademik Vohid Abdullayev, akademik Botirxon Valixo'jayev va professorlardan Najmiddin Komilov, Shuhrat Sirojiddinov, Muslihiddin Muhiddinov, Qobiljon Tohirov kabi olimlarimiz tadqiqot ishlari olib borishgan. Xususan Vohid Abdullayev aynan Hazrat Navoiyning Samarqanddagi hayoti va faoliyati bilan bog'liq masalalarni tarixiy va aynan Hazrat Navoiyning badiiy asarlari borasida tadqiq qilgan. Biz ham Hazrat Alisher Navoiyning hasbi holi bilan bog'liq, aynan Navoiyning Samarqanddagi faoliyati bilan bog'liq masalalarni shariatda o'rganishga harakat qilganmiz. Vahiy nozil bo'ldi yoxud yorning payg'omidir. Kim g'am taskini g'amgin xotirim oromidir. Bayti bilan boshlanadigan g'azallari. Umuman Hazrat Navoiyning shariatida o'zining hasbi holi bilan bog'liq masala juda keng qamrovda ifodalar berilgan. Bu albatta tadqiqotimizning obyekti bo'lgan. Biz Xazoinul Moni asosida Hazrat Navoiyning nafaqat Samarqanddagi umuman ijodining badiiy ifodasini o'rganishga harakat qilganmiz. Ma'lumotlar uchun rahmat. Albatta, Hazrat Navoiy 1460-yillarning ikkinchi yarmida Samarqandda yashadi. Sohibqiron bobomiz poytaxt qilgan bu muazzam ko'hna shahar Navoiy hayotida o'chmas iz qoldirdi. Navoiy bu yerda o'z davrining yutuq olimlaridan saboq oldi. Aynan Hazrat Navoiyning ushbu davrdagi yozgan asarlari xususida suhbatlashish uchun Samarqand Davlat Universiteti dotsenti bilan suhbatimizni davom ettiramiz. Assalomu alaykum. Ushbu davrda aynan Samarqandda yozilgan va Samarqand xotiratlari o'rin olgan ijod namunalari haqida to'xtalsangiz. Darhaqiqat, Samarqanddagi hayot Alisher Navoiy hazratlari ijodiga juda katta ta'sir ko'rsatgan. Ma'lumki, bu davrda Hazrat Alisher Navoiy asosan lirik janrlarda ijod qilar edilar. Afsuski, bu asarlarning aynan qachon yozilganligini aniqlash bugungi kunda ancha murakkab. Chunki mumtoz adabiyotimizda lirik asarlarga sana qo'yish, ularning yozilgan davrini belgilash an'anasi mavjud emas edi. Lekin biz Hazrat Alisher Navoiyning Samarqandga kelishlaridan oldin muxlislari tomonidan tartib berilgan ilk devondagi g'azallar hamda keyinchalik Oqquyunliklar saroyida Anisiy ismli kotib tomonidan ko'chirilgan devoni tarkibidagi g'azallarni bir-biriga qiyoslash natijasida aytishimiz mumkinki, ular orasida ilk devonga kiritilmagan 200 ga yaqin g'azallar aynan mana shu davrda 1466-71 yillar mobaynida yozilganligini taxmin qilishimiz mumkin. Bundan tashqari, Hazrat Alisher Navoiyning Samarqanddagi hayotlari va bu yerda Fazulloh Abu Laysiydan olgan ta'limlari, fiqh ilmiga oid, arab tili grammatikasiga oid olgan bilimlari keyinchalik u kishining deyarli barcha asarlarga ta'sir ko'rsatganligini biz ko'rishimiz mumkin. Buni fiqh ilmiga oid Sirojil Muslimin asari yoki hadislar to'plamidan iborat bo'lgan Arba'in yoxud mana Xamsa tarkibidagi birinchi doston Hayratul Abrorning ilk maqolotlari iymon haqida, islom haqida Hazrat Alisher Navoiyning bergan fikrlari, ma'lumotlari aksariyati o'sha Samarqandda olgan ta'limlarining mahsuli ekanligi shubhasiz.
Ma'lumotlar uchun rahmatimiz. Aynan Samarqandni keyinchalik Hazrat Navoiy o'z asarlarida Firdavs monand, ya'ni jannat misol deya ta'rif etadi. Hazrat Navoiy nasr va nazmda ham durdona asarlar qoldirdi. Xususan Navoiy ijodida komil inson g'oyasi, vatan va vatanparvarlik g'oyalari ulug'langan. Navbatdagi suhbatdoshimiz bilan ana shu xususda to'xtalamiz. Marhamat. Alisher Navoiy ijodida vatan va vatanparvarlik masalasi juda keng mushohada etilgan, juda keng targ'ib qilingan tushuncha sanaladi. Chunki Alisher Navoiy hayotining katta qismini o'zi tug'ilib o'sgan shaharda yashab o'tkazganligiga qaramasdan bir necha bor musofirlik alamlarini, musofirlik mashaqqatlarini tortishga majbur bo'ldi. Alisher Navoiy Astroboddan qaytgandan keyin yozilgan bo'lishi mumkin deb taxmin etiladigan bir g'azalida besha ichra devlar maqtuli bo'lsin ey pari gar Navoiy yona azmi Astrobod aylagay degan fikrni aytadi. Alisher Navoiy Sa'd Iskandariy dostonining 69-chi bobida Naqshbandiya tariqatining Xushdardam, Xilvatdar anjuman kabi yo'riqlari bilan bir qatorda safardar vatan tushunchasini keng sharhlaydi. Ana shunda Alisher Navoiy vatanni tark etmaslikni, vatandan tashqarida baxt yo'qligini, yor birodarlardan uzoqlik, sargardonlik ekanligini juda keng tushuntiradi. Musofir bo'lamma, vatan ichra bo'l. Tila xilvatu anjuman ichra bo'l, dedi Navoiy. Ma'lumotlar uchun rahmat. Albatta 1483 yilda Hazrat Navoiy Xamsa asarini turkiy tilda birinchi marta Xamsa asarini yozishga kirishdi va juda qisqa muddat ichida, ya'ni 2 yilda ushbu asarni tugatadi, ya'ni 5 dostondan iborat asarni. Aynan ushbu asarga juda katta baho beradi Abdurahmon Jomiy. Xo'sh, bugungi kunda Samarqandlik ilmiy tadqiqotchilar tomonidan Navoiy ijodining qaysi jihatlari o'rganilmoqda? Navbatdagi suhbatdoshimiz Alisher Razoqov, marhamat. Albatta, kishilik tarixida, adabiyot tarixida ijodi asrlar davomida tadqiq, talqin qilib kelingan ijodkorlar juda ham kam topiladi. Shulardan biri Hazrat Nizomiddin Alisher Navoiydir. Hazrat ijodini o'rganish, Navoiy ijodini o'rganish o'zining zamonidan boshlangan bo'lsa-da, lekin bugungi kungacha bu izchil davom etib kelmoqda. Ayniqsa xususan Samarqand Davlat Universitetida ham, ma'lumki Samarqand Davlat Universiteti uzoq yillar davomida Alisher Navoiy nomi bilan nomlanib kelingan. Alisher Navoiyni o'zi ham bevosita Samarqand shahrida ma'lum bir talabalik davrlarini kechirgan. Bugungi kunda ham Samarqandlik yosh tadqiqotchilar, olimlar, magistrantlar, talabalar Hazrat Navoiyning asarlarini u yoki bu qirralarini bugungi kunda ham o'rganib kelmoqdalar. Xususan ayniqsa to'g'ri Navoiy ijodi uzoq yillar davomida juda izchil o'rganilgan bo'lsa-da, lekin o'sha zamonlarni o'zini hukmron g'oyalari asosida ma'lum bir sun'iy qoliplarga solib o'rganilganki, bugun yangi bir dunyoqarash, yangi bir tafakkur shakllanayotgan davrda bu ilmiy xulosalar albatta o'zini umrini yashab bo'lgan. Shu uchun ham yangi bir ehtiyoj, yangi bir ma'naviy talablar asosida Alisher Navoiyning irfoniy, tasavvufiy, umuminsoniy qarashlarini yangi bir ma'naviy ehtiyojlar asosida o'rganish asnosida yangi tadqiqotlar, dissertatsiyalar yozilmoqda. Xususan universitetga mana birinchi kursga qabul qilingan magistrantlarga Hazrat Navoiy ijodining Turkiyada o'rganilishi yoki Hazrat Navoiy va Husayn Bayqaro munosabatlarining yangicha talqini, ma'lumki uzoq yillar davomida bu masala ham bir yoqlama o'rganib, bir yoqlama talqin qilib kelingan. Go'yoki shoh va shoirni bir-biriga ziddiyatda, qarama-qarshilikda ko'rsatish an'analari bo'lgan. Vaholanki, Hazrat Navoiy asarlaridan ma'lumki, bu ikki zot bir-birini juda ham bir qalin tushungan, juda nozik anglay olgan, bir o'zaro ham do'st, ham ijodan, ham fikr, ham maslak ekanligi ham tarixiy, ham Navoiyning o'z asarlaridan ma'lum. Albatta bu masalalarni ham yangi bir planda, yangi bir ehtiyoj asosida qayta talqin qilish bugungi kunning dolzarb masalalaridan biridir. Bundan tashqari Alisher Navoiyning ijodiy tamoyillariga bag'ishlangan mana o'zining asarlarida qo'ygan, jumladan o'zining birinchi rasmiy devoni hisoblangan Badoil Bidoya ning kirish qismidagi g'azalchilik devon tartib berishga qo'ygan o'zining talablari asosida shoir ijodiga o'zi nafaqat o'zining birinchi devoni, balki umrini oxirigacha bo'lgan butun ijod davomida qay darajada shu tamoyilga amal qilingani, shu tamoyilga qay darajada og'ishmay
birinchi navbatda o'zi namuna bo'lib amal qilganligini tadqiq qilishga bag'ishlangan Badoil Bidoya devonining Xazoinul Maoniyni o'rganishdagi ahamiyati mavzusidagi magistrlik dissertatsiyasini hammasini mavzu qilib mana berilgan. Bundan tashqari universitetimizda alohida shoir hayoti, ijodiy, adabiy estetik qarashlari, falsafiy, tasavvufiy qarashlarni o'rganishga bag'ishlangan maxsus xalqaro miqyosdagi universitetimizning professori, filologiya fanlari doktori Ibodulloh Kamolovich Mirzayev tomonidan Alisher Navoiy nomidagi xalqaro miqyosdagi ilmiy jurnal ham ta'sis etilgan. Bu jurnalda bugungi kungacha mana juda bugungi kunda dolzarb masalalar hisoblangan Alisher Navoiyning adabiy, irfoniy qarashlari aks etgan maqolalar. Ma'lumotlar uchun rahmat deymiz. Albatta, buyuk so'z san'atkori o'z davrida ulug' amir podshohga eng yaqin amir unvonlariga sazovor bo'ladi. Shuningdek, butun turk dunyosida Shamsul millat, ya'ni millat quyoshi deya e'zoz bilan tilga olinadi. Albatta, o'zining bebaho ma'naviy merosi, insoniy fazilatlari ila uchmas iz qoldirgan Hazrat Navoiy bobo kalonimiz haqli ravishda ushbu nomga munosibdir. Navoiy ijodini qancha ko'p va xub o'rgansak, uning ilm xazinasidan shunchalik bahramand bo'lamiz va bu bizni ezgu amallarga, ezgu ishlarga chorlayveradi.